Akalar, ko'ra, xudo xolasa buqalarda inshaalloh chempionlari sotuvda layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Biz bo'lmasa video syomkamizni boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Saroy bozori kanali hurmatli obunachilari. Bizni muntazam ravishda, tasodifiy ravishda kuzatib borayotgan YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Buqa ishqibozlari mana bunda yemga tayyor boqma buqa ishqibozlari. Mana bugun sizlar uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur optimchilar va arzonchilar yig'ilgan Saroy qishlog'i Toshloq mahallasidan siz tanigan, siz bilgan arzonchi optimchi do'stimiz, ya'ni Abdurov do'stimizni mini firmasidamiz. Obunachilar, xudo xolasa buqalarni любитель laridan olaman degan obunachilar videoni maksimal darajada tanish bilishlarga jo'natib borasizlar. Bugungi kunimiz 13 aprel, haftaning, hop, dushanba sanasi, 2026 yilda video syomkamiz bo'ldi. Buqalarni обзор ini Abdurov do'stimiz o'zlaridan olib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Charchamasdan. Assalomu Olib kelib oldingizmi? Saroy bozori ashaddiy muxlislari, laykni bosyapsizlar, подписка ni qilyapsizlar. Akalar, mollarni zo'r ideallari shu kanalda chiqadi, akalar. Xudo xohlasa. Qiynamay obuna bo'lmagan bo'lsangiz, qo'ng'iroqchani, mana qo'l bilan qiynamay, tiling bosib qo'ying, aka. Zo'rlari YouTube'ga kirsangiz bo'ldi, sizga kelib turaveradi. Bo'laveradi. Xudo xohlasa, mollarni dahshatini yeyamiz. Soni nechi bosh? Soni. Soni bor, bir 15 ta edi. Abdurov Arzanchi Instagram kanalimiz bor. Kelgan, ketgan, qaydan kelyapti, hamma yo'g'ini nechi pul Nechi pulga sotilyapti, sotildi, ha? qo'yyapmiz. Akalar, obuna bo'lib qo'ysalar, Instagramda qidirib topib chiqasizlar. Xudo xohlasa kelgani kelganda sizga obuna bo'lib qo'ysalar kelib turadi. "Ey, ha, bugun yangi mol kelibdi, borsa bo'lavergan" degan plan bo'ladi. Bo'laveradi, hop. Xudo xolasa obunachilar, mollar ochig'ini aytganda kichkina mol emas. Albatta bosib yemni bersangiz inshaalloh o'zgaradigan, nasib bo'lsa qurbonlikka tayyor bo'ladigan variantlari kelibdi obunachilar, ha. O'zlariga taqqoslasalar ham bo'laveradi bularni. Lekin bo'ylarini bir qator o'lchab qo'yamiz obunachilar. Xudo xolasa ko'ngil xiralik bo'lmasligi uchun, xudo xolasa obunachilar, o'zi 30 ga tirab bo'lyapti. Nechiga beramiz? Dedik. 127. Lekin haqiqatda obunachilar, mollar ochig'ini aytganda kichkina mol emas. Lekin mollar haqiqatdan yig'ilibdi bor-ku. Molni zotiga olsin, Omonbek. Xo'p. Zotiga ishqibozib olsin. Jonivor, mashalloh. Российский qotil ishqibozlar bo'lsa, akalar, telefon qilinglar, xudo xolasa ishlarni bitirib beraman. Toza istagan tuyog'idan, yuvoshligi bularni. Mashalloh. Dahshat. Hamma Xo'p. yo'qni olib borib, endi bo'ldi. Misol bitta narsada, ha, hammasi o'zi почти standart ekan. Beshtasini bitta joyga narxini aytsak ham bo'laveradimi? Bitta yerga narxini kuttirmayman, Omonbek. Ha. Haligi 25 dan bering, 24,5 dan bering degan befoyda gap kerak. Qo'lni bering, narxini aytaylik, keyin buqalarni ko'rsatamiz. 24 million so'mdan Toshkentgacha bordirib berish meni bo'ynimda. Hop. Saroy bozoridanman. Abdurov beherish yo'q. Ha. Telefon qilsin, yana kamini chiroyli pul beraman, Omonbek. Barakasini bersin. 100 ming bo'lmaydi. Endi Omonbek mana shved jinnilarga tashlab qo'yadi. Bular. Voy voy, mashalloh. Obunachilar, ko'ringlar ey. Eng muhimi Bo'laveradi bular. Mana kalla qismiga e'tibor beringlar, shox yo'q. Xudo xolasa mol ideal holatda yaltirab turibdi. Laykni bosdim degan obunachiga xudo xolasa mana shunday buqalarni ochig'ini aytganda men niyat qilaman Tez ochig'i. yetiladi, Omonbek. To'ppa to'g'ri. Xo'p. Beshtasini bitta joyga olaman degan obunachiga 24 million so'mdan xudo xolasa beherish bo'lmaydi, to'g'rimi? Kam bo'ladi, Omonbek, telefon qilib. Bo'laveradi. Obunachilar, xudo xolasa olinglar, rahmatini aytib kommentariyaga yozib ko'rasizlar. Lekin buqalarni qayerga olgan bo'lsangiz, albatta kommentariyaga biz shu joyga oldik deb yozib ketasizlar. Obunachilar, bo'lmasa biz undan keyingi variantlariga xudo xolasa, hop, yoshroq variantlarini ko'rsatib o'tamiz xudo xolasa. Hop, bu tarafda ham bor ekan obunachilar. Ikkita bir-biridan go'zal holatdagi, narxi ham, bo'yi ham inshaalloh hamma tarafi bir-biriga mos keladigan buqalar ekan. Bular Hop. to'rttasi bitta chiqadi. Hop. To'rttasi shogirdlar beylayapti. Endi siz kelib qolganingiz uchun har bir beylovlar bo'ldi. Hop. Omonbek, mana monomollarni ham bo'yi mana 1.25. Hop. 1.25. Hali qo'shnim 1.25 lik molni 24 ga olibdi. Men 22 ga oldim degan akalarimiz uchun bo'ladi bu. Aha. Mol bilan molni farqi bor, akalar. To'ppa to'g'ri. Hammasi ham bo'yida bo'lolmaydi. Sifatida, ko'rinishida, elliligida hammasi farq bo'ladi. Akalar, xudo xolasa mana bularni to'rttasini narxini mana gap gap 22 million so'mdan germanskiy shved ketadi. Mikki Maus ketadi. Xo'p. To'rttasi Nechtasi? To'rttasi bitta joyda ketadi. Ketadi. Mana Omonbek buni molni eshiga qo'shib qo'ysam ham bo'laveradi kattalar tomoniga. Bog'-bog'larni ko'ring. Mashalloh. Elliligini ko'ring, sifatini ko'ring. Og'a odam baraka topsin, mazzani qilsin. Xudo xolasa rahmatini aytsin. Rahmatini aytsin, xudo xolasa. Abdurov, sendan to'rtta oluvdim. Yaxshi baraka topdim. Yana kelyapman yoningga 8 ta qilib ber deb kelishsin, Omonbek. To'ppa to'g'ri, hop. Akalar, ukalar, xudo xolasa mana bu mollar ham ochiqini aytgan haqiqatdan chakana mol emas. Mana buni ko'ring. Tepa qismi, bel qismi xudo xolasa hamma tarafi ideal holatda, lekin buqa ochig'ini aytganda oyoq qo'llari baquvvat, tonna bo'ladigan buqa inshaalloh xudo xolasa. Eng muhimi buqalar obunachilar gibrid. Oqbosh variantdagi buqalar narxi 22 million so'mdan narx qo'yilyapti. Mana shvetimiz ham o'sha 22 million so'mni ichida ketaveradi obunachilar. Ketaveradi, Omonbek. Tanlab olishga ham haligi qo'shib berishsin, hali qilishsin emas. Saroy bozoridan telefon qilyapman. Uka, bitta zo'rini tanlab olaman deyishsin, borini o'sha puldan ketadi. Barakasini bersin. Otangizga rahmat. Olsin. Obunachilar 22 million so'mdan tanlab olishga ham, bitta olishga ham, ikkita olishga ham narxi xudo xolasa sizlarga ma'qul keladi degan umiddamiz. Like'ni bosgan odamga obunachilar mana shu buqalarni ochig'ini aytganda niyat qildim men ham. Like'ni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar obunachilar. To'rttasi birda 22 million so'mdan narx qo'yilyapti. Bo'lmasa undan keyingi variantlariga xudo xolasa yoshroq variantlarini ko'rsatamiz obunachilar. Mana bunaqa yaltirab turgan. Mashalloh. Bularni ko'ring. Omonbek rossiyskini haqiqiy jinnisi bu. Uzunligi, To'ppa to'g'ri. sifati. Orqa ko'ti. Kerak bo'lsa 20 million sotishyapti mana shu molni. To'ppa to'g'ri. 20 million kerak yo'q. Saroy bozoridan telefon qildim uka. Deysin, buni o'zini 19 million so'mga uylariga bortirib, baylab, chiroyli qilib, hashagini berib qo'yishgacha bizni bo'yinda mana. Gap yo'q. Bo'laveradi. Mana buni ko'rishsin mana. Jonivor, mashalloh. Bunisi ham o'ta go'zal, Ikkovini to'pponcha. olamiz deysin, Omonbek. Hop, ikkita uni. Ikkovini olamiz deysin. Ha, Borani mana 37 million so'mga 18 million 500 dan. Barakasini bersin. 37 million 500 ming so'mga o'shanda necha puldan to'g'ri keladi? Olsin, maza qilsin. 18 million. 37 millionga olsa 18 million 500 dan ketadi. Hey, otangizga rahmat. Qadrli Qadrli olamiz deysin 19 millionga bortirib beraman. Hop. Qadrli obunachilar, narxi kimgadir ma'qul kelgan bo'lsa, albatta pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana ikkita Xudo xolasa. kichkinasi bor Omonbek banda. Hop. Yana undan keyingi variantda kichkinalardan so'ragan akalarimiz uchun Ozroq o'shalarda bir ukasi bormi, bir kichkintoyi bormi, o'sha versiyada, o'sha качество da orqalari o'shaga kelishgan polvonlarda Oyoq qo'li uzun variantida xudo xolasa obunachilar. Akalarimiz uchun bo'ladi bu. Lekin ochig'i bu kichkinada kichkina bo'lmas ekan. Bo'ylari ham 1.10. 1.10 santimetr. 1.10. Jonivor, mashalloh, mana. Olinglar, mazza qilinglar. Mana. Albatta o'ynab turgan buqani olinglar obunachilar, Mana, yetkazmaysizlar. mana bu ikkinchisi. Mashalloh. Mana buni ko'ring orqalari. Jonivor. Kachokcha. Uzunligi ham, sifati ham o'ta dahshat, o'ta mazza qilishadi. Hop, narxini ayting obunachilarga. Mana 32 million 500 ming so'mga 16 million 250 ming so'mdan. Barakasini bersin. Hop. Abdurov deysin, beher shomay telefon qilsin. Tanlab olishga narxini aytib o'tib keting-da, buni ochig'ini aytganda kattaroq ekan. Ey, Omonbek, Saroy bozoridan deysin mana. Tanlab olishgan ikkiga shuni bo'lishsin da. Barakasini bersin. Otangizga rahmat. Ey, qadrli obunachilar, albatta o'zingizni qiynayap turgan savolga albatta Saroy bozoridan javob topasizlar obunachilar. Likelarni bosgan insonga xudo xolasa mana shu buqalarni ilinaman. Likelarni bosinglar, xudo xolasa Abdurov arzonchidan mana bunday narxlarni sensatsiyadagi holatini o'zlaring ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa bugungi syomkamizga yakun yasaymiz obunachilar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.